Hammaga salom. Sizlar bilan men Fedor Me. Bugungi videoyimizda Minecraftda horror. Obunachilar, mana Minecraftni rosa kutdilar, kutdilaring. Ukangiz bilan chiqaring devdilaring. Endi mana ukam bilan birgalikda Minecraftni chiqaryapmiz. Ukam mana oldimdagi qizil kiyim meni ukam bo'ladi. Qani, salomlashib qo'y. Akalari bilan bir salom, aka ukalaring bilan salomlashib qo'y. Assalomu alaykum akalar, yaxshimisizlar? Bugun horror Sirengolovini o'ynaymiz. Kuchayamiz Sireноголовыйda jonli bo'lib. Qorong'u bo'lyaptimi? Qorong'u bo'lyapti уже. Sen telefoningni nurini tepaytirib ko'rchi. Nurini. Menda qorong'u sezilmadi lekin. Menikida ham qorong'u emas, yorug'. San pasaytir. Kel, qara, olma berar ekan obunachilar bu Sireноголовыйda anavi sal qochish uchun olma berib qo'yar ekan, bir dona bo'ldi. Aka. Qishlog'i bor ekan. Yomonmi, yaxshimi? Aka, Qayerda? Sirengolovin kelyaptimi? Yo'q, nimaga? Ovozi kirinyaptimi? O'yle aka, qarang, uni suvli zombi ham yuryapti qaytib. Ket, ket, orqamdan yur, ketdi. Bu yoqdan ketaylik deb bu daraxtlar bo'lmaydi. Kel, Aka, kelsan. siz telefonda dirillayaptimi yer? Shunaqaroq, ha. Meni bo'lyapti. Mana bu daraxtdan olamiz, kel. Shu tarafdan olaymi? Meni. Ya, siz boshqa daraxtlar ol. Aha. Ko'proq daraxt yig'ib ber. Siz nari tomondanmi, bu tomondanmi? Iloji bor o'shanaqa men hozir tanlayotgan daraxtdan yig'ib, tushunyapsan? Siz yig'asizmi? Yo'q, men yig'mayman, yig'yapman. Nima qilyapman hozir? Sireноголовый qarshi o'ynayapmiz chunki. Yaxshi. Sizga yer bordimi? Yo'q, ketdik. Kelasan, uy, suvga tushga dedim. Kel. Qani? Sakra. Chiq, chiq, chiq. Oyog'ingni bir nima tortadi hozir. Men tavba qildim. Ketdik. Kelyapsan? Hali aslahlar yasashimiz kerak, bir narsa yasashimiz kerak. Как, endi nima qilamiz? Hozir nechta yig'ding? Daraxtlar juda ham ko'p ekan bu yerda. Hozir fakel yasashimiz kerak. Birinchi o'ng qiladigan ishim fakel. Bu yoqda olamiz, ko'paytiramiz. Oynaga ham olib qo'ying. Oynaga qum kerak. Men ham yig'aymi? Ha, yig'. Ha, oldi qum tutdik. Qayda? To'g'ri. Kel oldimga. U bular mazini qoqdida. Aha, men senga Aka, zaharli qishloqi. Ma, ma, ma. Tezroq ol. Olding? Ha, oldim. Endi qochib tur. Aha, endi men qumdan biroz olib olay. To'rt dona sen ham ol. Aka. Qarang to'g'ringizga. To'g'rimi? Nima bo'ldi? Qaysi o'rayimga? Ha, orqasidagi boyagi daraxt chopib bittasini. Shu tomonda zaharli qishlog'i bor edi. Zahar sochadigan. Anavi bor, iflos. Nima edi? Nima edi? Kamon. Skelet. Skelet. Ketdik, berdim. Bitta qishloq chiqib qolsa, jetlar chiqib qolsa zo'r bo'lardi. Maza edi. Qishloqlarda. Yani cho'chqani olsa ko'zi oppoq bo'lib boshqa cho'kib ketsa. Yo'q, ketdik. Kelasan? Borakan. Hozirchalik, bo'ldi, qishloq topildi. Aka, o'ldim. Yo'q, qishloq emas ekan. Yo'q, nimaga o'lasan? Tezlashtirishni bosib yugur. Ha, shuni eding. Asta yurib. Teparoqdan sus, joning ketyapti. Personajni qaranglarda, obunachilar, mana bu ukam personajni qaranglarda. Shunday zo'r personaj o'ynaydi, lekin o'ynashni bilmaydi-da. Ketdik. Ketdik. Mana daraxtni chopadiganing bormi? Chopadigani? I, buni kim chopdi? Siz chopsiz hozir. Men buni chopmadim-ku. Hozir chopmaysizmi? Yo'q, men o'lay agar videoni orqada boshidan ko'rasan, agar chiqqanda ko'rasan. Men buni chopganim yo'q lekin. Aka, siz Sireноголовый kelyapti. Yo, Sireноголовый menimcha oqshom bo'lsa kerak. 2 kundan o'tibmi? Bilmadim, yur ketdik. 2 kun o'tib oqshom bo'lsa, 2 kundan keyin. Oldimga kelasan? Men ketib bo'ldim. Ansiz. Joning qancha seni? Jonim Noltami? nolta emas. Nimaga anaqa qo'yasan? Bosilib ketdimi? Bir narsa chiqib qoldi. Bos deydi. Bosdim. Oshqovoq oling, yeymiz. Ey, cho'chqa go'shti. Halol. Haromda. Aka, Molni olamiz. Aka, Xo'sh, ha? Pastga qarasa g'or bor ekan. Tushamizmi? Yo'q, ana shu sen boyta o'qimasan. Uy, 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 tushib ketay dedim. Obunachilar, buni qaranglar. Dream bo'lib ketaymi, obunachilar? Bitta sakraymi? Yo'q, ey, jimong. Ketdik. Dreamni taniysizlarmi, obunachilar? Dreamni ko'plar taniydi. Dreamni sen menimcha tanimasang kerak, lekin obunachilar juda ko'p. Tanimayman. Obunachilar ko'pini taniydi. Artefakt tanisalar kerak. Artefaktni men taniymanda. Artefakt. Kompotchi, kompot ichamiz. Yo'q, kompot o'zbek emas, просто o'zbekchani talaffuz qiladi. Birovni videosini ko'chirib uncha yoqmaydi menga. Hozir Artefakt. Oldimga kelyapsan? Ha? Oldimga kelyapsanmi? Yo'qolib qolmadingmi? Ey, tezlashtirib bosyapman, yozib turibdi, boryapman. Ketdik. Tezlashtirishni nimaga bosmaysan? Ber, bizga to'g'irlab beraman shu tezlashtirishni jo'stik. Bosmasdan shunday o'zing tez yurging kelyaptimi? Hmm. O'shaning uchun mana left heading modda bosasan. Sprint joystick bo'ldi. Or i e Nima bo'ldi? So'q qoldi. Chapa qoldim. Ha. Left headingni bosasan, bo'ldi. Ha, bu. Endi o'zing tez yuraversan, qanisan? Kel oldimga. Daraxtning u tarafini ol. O'tirib. Tezroq uy qurish kerak. Uy qurish mayli. Pastda ham yashayveramiz. Menga hozir tosh kerak, tosh, tosh. Aka, tovuq qo'yish halol. Bilasizmi? Mhm. Ha, tovuqdan yemasan. Qattiqroq gapir, ovozing eshitilmaydi obunachilarimga. Ovozim eshitilmaydimi? Yo'q. Shuni gapiraymi? Ha. Ha, bordi. Bundan ham qattiq gapir. Va. Ha, qayoqqa tushamiz? Tosh qidiraylik, yur endi. Kelyapsan? Bitta daraxt ololmadik. Men yozuvim ko'rinyaptimi? Ha, bo'ldi, ketdik. Sakra. Tosh qidirishimiz kerak, iloji bor, tushunyapsanmi? Tosh hozir bizga eng kerakli narsa tosh. Toshdan olamizdan kirkalarni kuchaytirib olamiz. Yerdan qaz Taxtali boltadan ko'ra anisi yaxshi. U tezroq anaqa qidiradi-da, nima edi? Tezroq chopadi. 64 ta bo'ldi menda уже daraxtim. 64 ta bo'ldi. Ha, taxtam. Turing meni, ha? Olyapsanmi? Daraxt Menga berasan baribir, men uy qurishim kerak. Ha, beraman, sen yig'ish kerakmi? Oho, ikkita qo'y topdim. 3 ta ekan. Ha, men bittasi. Yo'q, bitta ekan. 3 ta ekan. Yo'q, ikkita ekan. 5 Olib qo'ymadingmi? Olib qo'ydim. Bu yerda endi. To'xtang. Ikkalasini ham olib qo'yibsan. Ha, yaxshi qilding, ketib bo'ldi. Olay. Sizga beraymi? Ochib ketganman, bersam. Ha, bitta olmam bor ekan, boshqacha olma. Qizil Yeyami? olma. Yo'q, mana bunaqa qizil olma bor menda. U yeydigan olma emas, hozir bizga berilgan eng zo'r emas, boshqa olma. Shu go'sht olsam. Ha, olaveramiz, davay. Menga endi go'sht Hozir personaj ochiq olib ketgan, ochiq olib, xom go'sht yeyolmaydi, lekin xom go'sht yesak tez ochiqaydi. Lag bo'lyapti. To'xtang. Nima uchun lag bo'ldi hozir? Lag bo'ldi, sezilarmi? Aka, pasayib qoldim. Aytaylik, Herobrine bor-ku. Ey, Herobrine. Aka, men kuchim pasayib qoldi. Go'sht Yeb yevoraymi? oldi, xom go'sht yeb. Ikkita yeb bo'ldi. E? Ketdingmi? Yur, yur, kechqurun bo'lyapti. Mana buni ur, ur. Tosh olishimiz kerak edi. Qayrasan? Yertaga kirik. Yo'q, to'xtab tur, o'zim qaziyman, sen hali kirmay tur, tepaga qarab tur menga. Tepa tushunyapsanmi? Qarab turmas. Bittani seni garov foyda qilsin. Bo'lmaydi, bo'lmaydi. Chunki anaqa mod emas bu, men o'tkazganim. U asta ovozini chiqarib yurib keladi. Shunga o'xshash. Kel, Kerak. kel, kel oldimga. Qochib tur. Hop. Ana. Ey, meni urdi. Tepani yopaymi? Tepani yopaymi? Qochib tur. Qum bilan yopaymi? Yo'q, qochib tur, qochib tur, qochib tur. Bir kishilik kirar, hech kim kira olmaydigan qilib qo'ysam bo'ldi. Joystick qilamiz. Men ham pastni qilaymi? Kattalashtiray, men ham emasam pastni. Ha, davay kattalashtirib tur, men pastni kattalashtiraman, men ham. Tosh kerak edi menga rosa ham. Meni tosh bor. Nechta ekan? O, 4 ta ozmina bo'ldi, bitta olsa olaydi men. Bitta joyga qazib ber menga. On, bunaqa. Ozroq daraxt bo'lsa, mana bo'ldi tosh. Toshli kirka bor menda. Eng birinchi kerakli narsa menga hozir ko'mir bormi? Ha, ko'mir. Bormi senda? Yo'q. Qochib tur. Bu yoqqa o'tamiz, bu yoqqa o'tamiz. Yasab beraymi senga ham? Aha. Yasab bering. Qanisan? Ana. O, Endi senga кирка. Meni yasab bering tezroq bolta. Mana кирка bilan bolta ol. Rahmat, aka. Aha. Ii, to'xtang, to'xtang, to'xtang. Bitta qo'yni jo'nimni almashtirib bo'ldi. Ketdikmi? Yoki Yo'q. uni katirib turamiz? Jim. Kim qo'shiq chalyapti? O'shani aytyapman. Yoki bo'lmasam bo'lmaydimi? Men tashqarida xabar olib kelaman, sen o'tirib tur. Xohlasang, sen xabar olib kel. O'tirib tur, ukam. Men kelmay qolsam, hech qachon sen meni unutma. Men seni yaxshi ko'raman, uka. Xayr, bo'pti, akajon. Bo'pti. Bo'pti. Kelmay qolsam, xafa bo'lma. O'lmaysizmi? O'lishim ham mumkin. Hozircha tinchlikmi? Bo'ldi, tinchlik bo'lgan bo'lsa. Muzika. Nimadir muzika ishlayapti. Yoki o'zimizga sen deyman. O'ziniki ekan, ey. O'zinikimikan? Men uni sening gravi chalyaptimi deyapman. Endi qara. Keyin aka o'lasiz. Yo'q, o'lmayman. Sal kengaytirib ko'proq ona olaylik, nima edi? Tosh. Tosh hozir ko'proq kerak bo'ladi. Uy quramiz-ku, Yusuf. Uy qurayotgan paytimizda kerak bo'ladi tosh. Serena galada ko'r ovozing kelmayapti, ishlamasi kelmayapti. Чё-то? Birinchi kunni boshlamaydimi deyman. Indamayapti. Voy, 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 creeper. Creeper kirib keldi, creeper kirib keldi. Jonimni ham yo'q qilyapti. Yarmini. Undan ko'ra bizga katta turib berdi-ku. Qayerdan kirardi u? O, teshikchadan kirganda. Qorong'ilik. Chaptir. Jim, jim. Boshqacha ovozi. Aytib qo'yay, lekin u Serena galava bor-ku, men yotqizgan Serena galava. Mana bu bloklar bor-ku, hozir kesayotgan bloklarimiz, tepa blok. O'shani sindirib tashlaydi. Tosh sindira olmaydi-ku, lekin tepadagi bloklar sindiradi. Men o'shaning uchun pastga tushyapman. Qochib tur. Bitta kerakli narsa bizga fakel kerak bo'lyapti. Rosa xalaq beryapti qorong'ilik. Aka, jonim yo'q. Oltin olma yesam o'laman. O'lmayman. To'ladi. To'g'ri, anavi nima edi? Boshqa ovqating yo'qmi? To'xtang, chiqdik. Yo'q. Nima yo'q? Hech nima yo'qmi? To'xta, bo'lmasa ani yasayman hozir. Pechka kerak. Fak anaqa nima edi? Anaqa nima edi? Verstak qani? Versak olib ket. Yo'q, olib ketmadi. O'sha yerga kirgizdim-ku men boya. Kirgizma. O'zingizni ko'ring. Yaxshi. Tashqarida emas, shu yerda. Qochib tur. Sen joyingizni ko'ring. Yaxshi bitta to'p Versak yashashimiz kerak, bu foydasi yo'q. Bitta versak yasab olaylik. Uy quryapsizmi deyman yoki bunker quryapsizmi? Bunker emas, oddiy anaqa. Hozirchalik vaqtinchalik. Meteoritlar kelsa, aka. Meteoritlar kelsa. Yo'q, meteoritlar kelmaydi. Hozir. Men hozir men yasaydigan narsam nima edi? Pechka dedimi? Pechka yasang. Esimdan chiqib ketdi. O. Hadi pechka hozircha yorug'lik qilib turadi, uka. Hozir qara, mana buni beramiz. Oltidan pishirib bo'ldi. Yorug' foydalanib olish kerak. Ket. Men ham qazayman. Yo'q, o'zim qazayman, sen tepaga qarab tur. Lekin anavi kelib qolsa yomon bo'ladi. Ismi nima? Ay, o'chdi. To'xta, tegma. Bo'lmaydi-ku bu. Men mana bu 16 dan qo'yib turaman endi vaqtinchalik bo'lsa. Nimaga? Yorug' qo'yib tursinmi? Temir qo'ydingizmi? Bu yer cho'ta nito. Pastga qo'yaman. Qoch. U ana o'zi meniki-ku. Cho'chqa go'sht harom bo'lgani uchun ham yeyapmiz. Ma och qolganmiding? Ha. Bering. Olding? Oldim ha. Yeb ol. Nechta? Yeb ol shuni. Cho'chqa go'sht. Pishsa bir boshqacha bo'ladi ekan, ha? Joning qancha to'lsa aytasan. Hali endi olyapti. Men to'libdimi? Hmm. Yaxshi tushdim, ancha tushib oldik. Tepa esa qoladi. Oho. Issiqxonada o'tirib olay men. Qo'la, men endi o'tirib olaman. To'xta, men ism olay. Qo'rqdim. Nimaga? O'chib qoldim. Nimani yoqsam bo'ladi endi? Ovozga man ichiga kirdim deb o'ylabman. Hozir mana o'tan 50 dan ajratdan bir dona qo'yib turaydi vaqtinchalikka. Nimani aka? Toshni. Ay, toshdagi Bo'ldi, o'chadi hozir. Ozgina qoldi. Maza qilib, ana. Joni yomon ko'p to'ldirdi. Katta ertalab bo'ldi-yu. Ya bo'lgani yo'q. Ertalab bo'ldi shu. Yo'q. Bo'lgan dedimmi? Yo'q. Jim qilma sen. Shunday turaversin. Bo'ldi. Yoqishga buni bersam, bu yoqiladimi? Yo'q. Shuni yoqib turay, ozginasini aytyapti. Hozircha bizga juda ham kerak. Obunachilar, qaranglar. Sizlarga bitta yangiligim bor. Bu yangilik Telegram kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Telegram kanalimda har xil qo'rqinchli modlar hammasi o'sha yerda. YouTube kanalimizga ham obuna bo'lib qolinglar. Shunaqa YouTube'ga ham obuna, like bosib qo'yinglar. Obunachilarim juda ham katta yordam qilib qo'ygan bo'lasizlar. Keyin videolar ham juda ham tez chiqadi obunachilar. Sizlar qancha like bossalaring, bizlar shunchalik video ko'p chiqaramiz. Video ko'p chiqadi. Pastga olib tashladim. Men bor edim. Kim? Men. Kim bor edi? Men bor edim. Ko'rib qolmasin yana meni. Sen bormiding? Ha? Ha. Bo'ldi, yana o'chdi. Bu ertaga ertalab bo'ladi-yu. Uxlab turay. Ertaga bo'ldimi? Yo'q, menga qara, menga qara, menga qara. Kimdir uryapti. Kimdir uryapti. Nimaga? Meni ham kimdir uryapti. Yo'q, ana keldi-yu, Serena. Bu kimdir uryapti, rostdan pastga tush. Eshityapsanmi? Kimdir uryapti. Kimdir uryapti? Kimdir uryapti? Men urmam, men. Men senga hazillashgandim. Jonim ketib qo'ydi. Oh, ana. Ertalab bo'ldimi, yo'qmi? Ha, bo'pti. Ketdik. Ketdik. Tezroq chiqish kerak bu yerdan. Tezroq chiqish kerak emas. Herobrine. Ey, yomon Herobrine esimga tushyapti cho'ti. Herobrine sizni eslayapti. O'ldirsam, o'ldirmasam deb. Kimni? Sizni. O'sha gapni bekor aytdim hozir. Xatoying bo'ldi u gapni aytganing. Ha, Herobrine. men toshim. Herobrine o'lik odam qanday meni eslaydi? Ketdingmi? Ertaga chiqmaydi nima? Ketdik, uy qurishimiz kerak endi, bo'ldi. Daraxt vashshi ko'p yig'. Aka. Creepermi? Aka, yordam. Oldimda creeper portlab ketdi. Ay, yordam. Qayerdasan? Qayerdasan? Ey, g'or bor ekan. Kichkinagina. Bo'ldi, men oltin olmani yeyishga majbur emasman ekan. Go'shing bormi? Yeyishga seni. Qani uni iflos o'zgarar. Kichikcha bor ekan bu yerda. O'rganma ekanda. Nima? Qayerdasan? Orqadan. Ha, yig'aver tez sizga mana qara. Ovqatni ol. 2 dona. Rahmat. Ana yediganingni to'ldirib ol. Bitta yesang to'lib ketadi, adashmasam. O'zi yeb bo'lgandan keyin to'xtaydi. Uf, kimdir keldi. Ur, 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 ur. Ur, men o'lib ketaman hozir. Yaxshi. Ha, yemay zaharlanasiz. Qaysini yegam yaxshi. Go'sht To'lib topib ketdimi? oldim, go'sht topib oldim. Zombini go'sht. Go'shtni zaharlanadi. Zombini go'shtini borib yeyver. Zaharlanmaysan, ochiq bo'lasan, просто bo'ldi. Zaharlanaman. Kuchukcha, ma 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 ma. Quruq, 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 quruq. Ma ma ma, kuchuk, kuchuk, kuchuk. Quruq, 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 quruq. Ha, mayli, mayli. Серьезно. Luq, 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 luq. Aka. Menda yana o сиреноголовый что-то bizlarni Kuzatyapti. Kuzatyapti. Shunchalik tinchlik yo'qyapti unga. Bittagina ot qo'ysa, o'li. O'zi сиреноголовый qo'shildi. Qo'rqitgan. To'xta, to'xtagin, hozir сиреноголовый qo'shilibdimi, ko'ray. Qo'shilganmi? Qo'shilganmi? Сиреноголовый mi? Ha. Ha, qo'shilgan. Nimaga ne bo'lyapti demasam? Siren Head'mi? Ha. Bilmadim. Siren Head qo'shilgan bo'lsa, hammasi yaxshi. Ha. Nima yapti menimcha, aka? Shunaqa. Bir kun, 2 kun keyin unday deymamchi. Shunaqa yo'q. Qani, nechta yig'ding? Ana bu daraxt. Daraxt. 35 ta yig'dim men. Al, sizdan ko'p yo'qtasham. Yo'q. E? Uyda ertaroq qurmasa, Yusuf, o'lib ketamiz. 49 yetami? 49 ta? Bo'ladi. Yana ozroq yig'ib tur, keyin berasan menga. Qayoqqa? Men hozir uy qurishga. Qo'shga ketyapsiz? Ya, zaryadkam 20 qoldi. 20 qoldi zaryadim. Bo'ldi, endi o'zi keldi. Iloji boricha 10% gacha o'ynayman. Qo'shib turchi. Bo'ldi, uy quramiz, uy quramiz. Hamma daraxtni ber menga. Men uy qurib tashlayman, sen daraxt olib kelib turaver. Boshqa daraxtni ham beraman. Farqi yo'q, bersang bo'ldi. On. Yur, qidiraylik, yur. Bo'ldi. Yur, yur. Yur, joy qidiraylik oldin. Ungacha bizlar yur. Kuzatib turibdi. Luq luq bo'lgandan keyin kuzatadi u. Ketdi. Katta. Kelyapsan? Qolib ketma, oldindan qolib ketma. Oho. Yo'q. Sing me no, sing on Qo'shni suvga sakrasam o'laman. Ye, meni qara. Ye. Tushga ketmayapsizmi? Yo'q, tushga ketaman, hozir ketdik. Kelyapsan? Sal qoldi. Tushga ketaylik. Sing me no, sing no. Mana shu yerga quramiz. Kel. Va va. Babildaq. Babildaq basaman. Endi mana shu yerga quramiz. Ketdik, ketdik, mana shu normal. Sen bor daraxt olib kel. Uyimiz oldidagilarni olma. Sal uzoqroqda Mang. Olmish ikkita bor. Qanaqa? Ochilganimi yo ochilmaganimi? Ochilmagani daraxt bo'lib turgani. Yetami? Kattaroq quramizmi, kichkinami? Kattaroq. Kattasi yaxshi. Bo'lmasa let's go. WhatsApp bola. WhatsApp nigger. Like bosmagan loy bo'lsin. What the fuck? What the oh. Mualliflik huquqi. Aka. Eshityapman. Aka. Siz rus tili bormi sizda? Rus tili? Ha. Yo'q. Rus tili bormi? O'qiysiz-ku? Maktabdan? Ha. Ha, xo'p, bor. Shuni qayerda o'qiysiz? 3-yilda o'qiysizmi? Rus tilida? Yo'q. Ha. 1-chi etajda o'qiyman. Teha endi. Men 14 ta yig'ib qo'ydim. 14 ta yig'ding. Yo'q, o'zim daraxtdan qo'ydim, qarang. Yo'q daraxt. Hozircha yaxshi, o'zimiz daraxtdan olib qo'ymadingmi? Dad yo'q. Bittasini bekor ushlatibsan. Ah, mayli, yaxshi. Oldimdan lekin yo'qolib qolma, tushundingmi? Judayam ko'p yig'ildi. O, bu bemalol yetadi. Nima aka, daraxtmi? Ha, bemalol yetadi. Bo'ldi, yig'ib o'tirmayman. Yig'. Hali tepada etajlarni ko'rish kerak hali. Ikkinchi etajmi? Tepa emas, ikkinchi etaj emas. Yetadi mana tomgacha deyapman. Ha, shuni ayting. Men ikkinchi etajimda bo'lyapman. Tushib ketdim. Eshik mana shu yerda bo'laveradi. Bo'lmasa bu yerdan deraza quramiz. Hop, hop. Ha, to'g'ri aytsa, qishloq bormi? Yo'q, qishloq bo'lmaydi u yerda. Bo'lishi ham mumkin. Lekin ko'rib kelman. Yasha, sen. Mana shu yerga o'tamiz. Chiqmaydi Serena Club hali. Kechqurun ko'ramiz uni. Kechqurun chiqadi. Mhm. Aytgancha, kechqurungina qurgansiz aytgancha. Shunaqaroq. Kelgan kechqurun qurma. Nima, eshikkami? Qaysi? Eshikdami? Yo'q, deraza u. Yetti. Eshikka. Mana aka, ha, 10 ta. Konga tushamiz hali. Yotoqxonalar olishimiz Oy, kerak. 10 tani. To'xtab tur. Birov qo'ysa. Hech kim olmaydi. Minecraftda hech kim yo'q-ku hozir. Cho'chqa go'shtini yeyishim kerak. Ha? Go'shtini, go'shtim borki, chekadagi go'shingiz borki, yo'rchangiz emas, go'shingiz. Mana kam qoldi, yeb yuboraydi. Yeb yuboraymi? Kichkintoygina uy qurib qo'ydim men. Bo'ladi. Nima bo'ladi? E, bo'lmaydi. Nima bo'ladi? Nima bo'lmaydi? E, Uyimiz yaxshi-ku. Uyimiz yaxshi. Nega bitta yotoqxona qursak? Nima bu? Ikkinchi etaj. E? Salom, qandaysan? E, Bor, daraxt olib kel, yetmaydi. Kechqurun bo'lmasadan olib keldi. Keyin Serena голова kelsa, bilasan nimalar bo'ladi. Chop, daraxt olib kel. Ketdingmi? Men chiqqanimcha agar paydo bo'lib qolgan bo'lsang, bitta mush yeysan. Qani, bitta chiqib qaraychi. Kattamni konga kiramiz. Qani? Qanisan? Nima ketding? Uyga kirdim, uyga qo'yman men. Nimaga? Qayt. Ey, qayt deyapman, ey, bor. Aka, yuring, men ham yordamlashing. Yo'q, men hozir uy qurmasam, man Serenaga olib yem bo'laylikmi? Ha? Shunday videoni ko'p qilmay keldingda. Yakunlaymiz keyin. Ay, nima qilay edim? Qurilib. San mani dardim. Sani deb 100 yilga qaridim. 100 yilga qariganingiz yo'q siz. 1000 yilga qarasiz. Yo'q, ey, unaqa emas, ey. Qo'yib yuborma o'zingni. San mani dardim. Sani deb 100 yilga qaridim. Sani deb dunyo qanidim. Ey, tanidim. Qaridim. Sani Aka, deb. ko'chang bo'lyaptimi? Ha, yo'q. Yo'q. Ey, o'ldi, o'lmadi. Ey, PUBG Mobile'dan chaqirib qoldi shu payti ya. Kim? Bo'ldi, PUBGga kirdim. Assalomu alaykum, obunachilar, qaraysiz. Sizlar bilan PUBG Mobile. Payvon chaqirib qoldingizmi? Kimdir chaqirib qoldir edimda. San mani dardim. Sani deb bir yilga qaridim. Sani deb ey, qalay, umuman yoqmaydi shu muzika menga. Ey, lagni ko'rasizlar, ey. Ey, obunachilar, lagni qaranglar. Nima bo'ldi? Lagim bosilib qoldi. 16 yig'dim, yetadi, bo'ldi. Yo'q, nima yetadi, qayt. E, aka, cho'chqalarni o'ldiring. Endi yopamiz. Bo'ldi, aka. Tushga kechqurun. Lagim qoldi, ko'rdilaringmi, obunachilar? Hozir. Qochib tur. Tezroq qo'ying, kechqurun bo'ldi. Kechqurun bo'lgani yo'q. Ertalab hali. Ketdim. Bu tepani yopamiz endi. Tepa mana yordamlash menga ma. Tepani yopaylik, потолок ni. Ha, sindirib yubor. Bitta qo'yib yubordim. Qo'lim qiyshiqda o'zi men. O'z qiyshiq emas. Qiyshiq. E, uncha yopib yuborma, uncha yopib yuborma. Bu zinadan chiqa olmaymiz-ku. Va, meni chiqar. Meni chiqar deyapman, meni chiqar. Tushamay qolsin. Yo'q. Bo'ladi, bu yerda bo'ladi, bo'ladi. Ay, eshik yoping. Deraza kerak, deraza. Uni hozir yoping. Ha, hozir yopamiz. Men bu derazani pishirib olay men. Men yopib olay. Yopma. Yopdim. Yo'q. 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 Men bitta diliq qo'yaman, keyin shu yerdan to'rtta qazdigan bo'lasiz. Bu yerdan ham 30 so'm ko'p qo'ygandan ko'ra ketdi. Tum tum param tum. Neden to'rtta Qaranglar, obunachilar, Serena, nima edi ismi? Serena Salavani qidiramiz. Sen tushib tur. Men o'lib qolsam oldinga teleport qilaman, tushib tur. Voy, mayli, mayli. Derazalar nima yopdi? Men qanday qo'yilishini esimdan chiqib ketdi-ku Ana endi. to'rtta qilasiz, bundan to'rtta qilasiz, bundan to'rtta qilasiz. Jim tur endi, men сиреноголовый ni qidirib kelay. Hop. Qayoqqa ketyapsiz? Bo'pti, men сиреноголовый bilan bir aka uka bo'lib kelay. Uka bo'lmaysiz. Birdan baqirib chiqsa, ha? Obunachilar ham qo'rqib qoladi-da. Eshik yasamoqchi edim, men esimdan chiqib ketdi. Qo'rqyapman borku. Nimaga? Eshik qo'yuvdim men. Qani ana shu eshik? Mana buni. Qoch. Avval. Bitta yetmaydi. Zo'rlaydi. O'chdi. O'ldir. O'ldirdingmi? O'ldim. Men yeb olishim kerak. O'lmaysan. O'lmaysan, meni ayttiraysan, o'lmaysan. Hech nima yema, o'lmaysan. O'lmayman-ki. Sizchi? Bir dona qolsa bo'ldi, o'lmaydi. Zahar oldigacha o'ldirmaydi. Bir yarimta. O'shab ketdi personajim. Senkichi? Meniki bir yarimta jon qoldi. Menda cho'chqa go'shti bor, bitta yeysizmi? Nechta bor senda? Cho'chqa go'shtini ikkita bor. Ham deganda menda qizil eshik bor ekan menda. Eshik. Ha, taxtani sindirmaydimi aka? Qoch. Voy. Mana boshqa gap. Yo, siz buni ikkita qilmagandiz. To'rtta qilgandiz. Men olmani yeb turib ketdim. Qayoqqa hech yoqqa ketmaysiz. Serena bir qidirib kerak. O'zi chiqasiz keyin. Bo'ldi. Aka qarang ekan. Sen o'tir ichkarida, men Serena qidirib kelaman, xo'pmi? Voy. Uncha cho'chqa go'shtdan. Hech tosh ketmas. Serena ishlayapti. U indamaydir ekanda, 1-2 kun. 2 kun o'tdi-ya lekin. O'tmadimi? 2 kun o'tyapti endi. Seren hayot ismi hayot. Seren hayot ismi. Yo'yli. Qani? Ko'rdingizmi? Hayli to'g'ri turibdi. Yo'q, turibdi hayli, daraxtlar orasida turibdi, kallasi ko'rinib. Kim? Bu sherda u. Buni katta qilish kerak bu yerda. Sargina. Katta qiyin tushirolmaydi, birdan seni birov kelib qolsa. Qanday tusholmaydi? Jinnimisan katta qilib, u kirib ketsa-chi ichiga. Men tushirmayapman-da. O'zing tusholmaysan, men bitirib tushaman bunaqa joylardan. Mana buni sindirib tashlaymiz. Ertalab bo'lganda videoni yakunlaymiz. Seren hayot mod. Mod nomi Seren Hayot. Bolalar eslaringda qolsin. Eshik yopib qo'yaysizmi? Telegram kanalimga tashlab qo'yaman. O'ynagalaringiz o'ynanglar. Aka eshik yopib qo'y. Aytib qo'yay, Seren Hayot 2 kun indamaydi. Bo'ldi. 2 kundan keyin yoradi. Shunday dedim-da. Qara, hech qo'yganlarni sindirib tashla. Tashib qo'ymang, ey. Seren Hayot bo'yi uzunda. U kallasi qani? Oq narsalar. Oqcha nima ekan uni oq? Anaqa nima edi? Yanar qo'ng'iz. Yanar qo'ng'iz borku. Bir 50 minut bo'lib ketdi-yu videomiz. Yo'q. Bordir 50 minut. 50 minut emas. Bir 30 minut bor, 36 minut. 50 minut bor. Gar o'ynaysanmi? O'ynayman. Vau, aka, yanar qo'ng'izlar zo'r ekan, yoqib qoldi. Oynada qarasiz. Kattagina. Bu yoqda ko'p ekan. Men yopishaymi? Yo'q, yopma. Men taxtam Men boshqacha qilyapman. Oyna kerak bizga endi, bitta kerak narsa. Oyna kerak. Menda qum bor 5 ta. Beraymi? May. Orzmi? Yo'q. Aynen orzulabdi. Jonimni toza boshim kerak men. To'rttalikdan bo'lsa ham. To'g'ri. Bu yoqqa ikkita qo'yildi. Bu yoqqa ikkita qo'yamiz. To'rtta qo'yiladi, ikkitada qo'yiladi bo'ladi. Bo'lmasa ikkitadan qo'yiladi qilamiz. Ikkitalik normal, chunki har seriyani kirib ketmashi kerak. Bu normal. Bu yoqda 1 1 2 1 2 4 ta 5 ta bo'lsa 6 ta kerak bo'ladi menga. Mana bu i. Voy, Qo'shib. yorqin. Issiqxonada o'tirib olay biroz. Rostdan o'tirib. Hammaga salom. Sizlar bilan men Fedor men. O'zim yondiraman. Nimaga sen o'zing yondirasan? Ana, Ha. jonim yo'q qildim. Baqing. Baqing. Nima? Turu. Turu. Yusuf chiqdi. Chiqing. Chiqay. Ko'p gapirmay. O'laman. O'lging kelyaptimi? O'lging kelyaptimi deyapti. Gapir. Urib o'ldiraman hozir. Yo'q. O'lging kelyaptimi? Bo'lmasa o'lging kelayotgan bo'lsa yaxshi. To'rtta bo'ldi. Sen Bu yoqqa ikkita qo'yamiz. Sening голова qani? Men tepayin. Sening голова. Mana shu yerga ikkitadan qo'ysak ham normal. Sen голова ko'rdingmi boya? Videoni ko'rasan, o'sha payt kallasi ko'ringanini ko'rasan. Hey, qo'rqasanmi? Seren. Ha? Nimaga? Nima, yaxshi emasmi? Zo'r. Men qo'rqaman-da. Qayt, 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 qayt. O'ldim ekan. Hammaga salom, sizlar bilan men Qochoqbek. Bugungi videomizda qochishni o'rganamiz. Zombilardan qochishni o'rganamiz. Opa, onajonim mehribonim. Voy, och eshikni. Och, och, yop eshikni, och. Och, yop. Yop eshikni. Zombi bor. Aga men bir bor. Eshikni ochib yop. Yarimda jonim qoldi. Yarimta olmani yeb, olmani yeb. U sariq olmami? Ha, yeb, yeb. Aka u tumanda keladi endi. Yo'q, tumandan kelmaydi. U 2 kundan beri dedim senga, men o'rnatgan bo'ldim. Misol ikkinchi kun tugadi mana. Ikkinchi qismini chiqaramiz videoni, shunda Serena Golovani ko'rib obunachilar yig'laydi. Hozir mana shu tugatamizmi? Ha, ertalab bo'lsin. Aha. Bitta paket topamiz, bo'ldi. Keyin. Mana shu yerda keyin yana paydo bo'lamiz. Bo'ldi, ket, ket. Ertalab bo'ldi. Yo, men bitta mana bundan yangilab olay. Boltang qancha sen? Jon. Boltam Olmagan. Boltang yo'q mana. Kirkang bormi aytyapti? Kirkamni joni ham. Ey, lekin Ma. uyda bor. Yangisi. Boshida bor. Yangisi ikkita. Olding? Bo'lmasa men o'zimga yasab olay. Arzimaydi ukam. Hop, hop, hop. Qilish kerakmi? Bir zombi o'ldi. Qani, berdimi? Tashlab qo'ydim. Ha. Olding. Men tepaga chiqib ketaman shundan. Hop. Rahmat. Qilich ishlab olay. Qalqon yasang qalqon. Qalqon nima qilamiz? Qalqon ishlab. Qalqon yasash uchun bunaqa kerak nima Ha, edi? bo'ldi, shart emas. Ha, shu yerda benzin to'xtatamiz-ku. Pa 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 pa. Uf, dedi. Pechkani ham zo'r joyga qo'yibsiz aka. Ha, buni olamiz. Qo'shib tur. Ey. Bitta. I. Nima bu? Ya, shkaf ha? Yo'q, solamiz. Shunaqa o'xshash narsa. What the? Zo'r ekan. Ishga men narsamni solib qo'yay, masalan, eshik, loy, Oh, sen loysan-da o'zi. kulga, tosh. Mana Bu burchak. mayda daraxt, ot, Bu yoqqa qo'ysam ikkita. daraxt. Kirka kerak. To'xta. Bo'ldi, normal. Bitta kirkam bor, nima? Ketdi, yur. Kirkamni bunday qilaman. To'xtang aka. Hamma narsani qo'yib tayyorlama, yur, kerak bo'lasan hozir, ketdik. Eshikni yopaylik. Uyimiz chiroyli bo'ldi. 10% zaryadkam qoldi. 32% endi. Lag bo'ladi endi telefonda, lekin obunachilar maza. Ya nari qishloqni o'ldiraymi? O'ldir. Biz sotadi ekan bu. Ana nima sotadi? Yo'q, sotish tezroq sen anavi nima edi? Qo'y qidir, qo'y. O'ldiraymi? O'ldirib o'tirma, qo'y qidir tezroq. Qo'y. Siz topdingizmi? Men ikkita qo'yni o'ldirdim уже. Men cho'shuq topdim. Qo'y qidir. Cho'sha kerak emas. Keyin bizga eng kerak narsa ko'mirlardan, ko'mir kerak. O, tog' go'sht topdim o'zimga. Ko'mir yo'q. Uyimiz qayerdaligini bilasanmi? Uyimiz yuzdan turibdi. Ko'rinib turibdi, sen uzoqlashib ketma. Men uzoqlashib ketdim, sen uzoqlashib ketma. Men qo'y topdim bitta. Sen qo'ylar tovib tur, men ana ko'mir qidirib kelyapman. Xohlasang sen g'orga kir. Yo'q. Qara, uyimiz ko'rinib turibdimi? Ha, to'g'ri. Ha, bo'ldi, senga ko'rinib turgan bo'lsa. Zombini Cho'shuq go'sht baribir kerak aka. Chuqur go'sht ichishi harom. Harom, harom. Mol go'sht qo'ydan ham toza. Ko'mir umuman topa olmayapman bor-ku. Konga kirishga anavi bo'lyapman, tortinyapman. Chunki sera xera yana xera bo'lyapman. Senin galov bor. Shunaqa. Sizlar xiradan o'rganib qoldingiz. O'shandan video chiqaraman yaqinda. Obunachilar maza qilib ko'rsin. 100mi? Ha, xohlasang sen bilan. Herobrine ikkilanyapsanmi? Ha, bu yoqda bor ekan kon. Aytsang bo'lmaymi, aka, bu yoqda kon bor deb. O'zir, kechiring. Ay, Voy dana, obunachilar, bu kon kredi somon bor-ku. Rosa ham katta kon ekan. What the fuck? Aka, hech ham bo'lmayapti. Bo'lmayapti hali. O, tog' go'sht. Ko'mir kerak. Anavi qumol deymi? Qumol deb turgandim senga. Sariq qumol dedim. Qumolgam yo'q. Tez yig'. Daraxt Qum bizlarni oldimizda emas. Oldimizda emas. Oldimizda ekan. Yig'yapsanmi? Bizga birinchi o'rinda kerakli narsa aytyapman-ku, Yusuf, anavi nima edi? Yo'q, qum mayli. Ismi nima edi? Ko'mir bilan. Ko'mir kerak-da, bo'ldi, ket yur, ko'mir qidiraylik. Keyin yig'asan. Ketdik. Qilich olib. Sakraymikan? Yo'q, hali bor ekan. Siz shu yoqda tur, shu yoqda turib tur. Yoqqasiz. Pastga tushib kelaman, farqi yo'q. O'lib ketaman. Tushundingmi? Qishloqlarning olmoqchisan ekan, uyga kirib yo'qolardik. Bo'ldi, qara, sakrayman hozir. Men ketdim, sakradim. Suvda ketyapman, yo'q, suvda ketyapman. Suvda pastga tushyapman. Suvda tushyapman atayin pastga. O, temir, hammasi. Mol go'sht bormi? 3 ta temir topdim. Mol go'sht topyapman, mol go'sht. Men go'sht topyapman. Sen qo'y yig'yapsanmi? O'shani ayt. Yo'q, mol go'shtlardan yig'yapman. Qo'y yig', birinchi o'rin qilinishing qo'y bo'lsin, tushundingmi? Ha, qo'ydan yig'yapman, tovuqlardan ham yig'yapman, hammasini yig'yapman. Mana creeper kelib qolsa tamommanda. Men hozir asaqa yig'adik, asaqa oladigan narsa yig'yapman. Aka, meni go'shim hamon bitta go'sht yeb yuboray. Yever, hozir menga kerakli narsa ko'mirda, ko'mir topolmayapman ko'paydan beri. Ko'mir judayam, nimaga bu anavimizda ko'mir yo'q? Modda o'zi shunday yaratilganmi yo ko'mirsiz? Ko'mir yo'q. Voy, mana uni qara. Creeper, aytdim-ku, creeper qayerdan bo'lsa iflos topilatdi. Yo'q-mayo. Bag'aki tovuq. Ko'mir topdim, lekin mana yerda skelet bilan bitta nas turibdi-da. Chin yo'q qilish kerak. Jinni voy, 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 o'lib ketaman. Voy, obunachilar, men o'lsam tamom. O'lmazmi? 1% jon, 1% jon, tepaga chiq. Tepaga chiq, meni oldimga teleport qiling. Teleport? Teleport bo'ldimmi? Qo'rqitman nima bo'ladi? Yo'q, Astag'firullah. Uyimizga ketdi. Ko'mir topuvdim-da. Ey. Tovuq yeyish kerak bizlarga. Keyingi qismini qilamiz endi. Yo, keyingi qismini qilmaymiz. O'z jonimni to'ldirib boraman. Aka, O. men go'shtlarni yonib turib yeyishim kerak, jonim qolmadi uyga. 1% men jonim. Mana shu go'shti bor, yomon ko'p go'sht yig'aman, keyin. Nechta? Keyin qo'y go'shtidan oltita, mol go'shtidan, tovuq go'shtidan beshta. Qoch, qoch, qoch. Menga ber, ber, berdan qochib ketib qo'y. Tez, tez ber. Anaqa nechta yig'ding? Nima edi? Qanday bundanmi? Ha? Yo'q, nima edi? Yotoqxona bor-ku. Mana qo'ydi jini. Ha, qo'ydi jini. To'rtta yig'dim. Men buni tepalarga qo'yib chiqmasam, hozir obunachilar men ketdim. Chekini qo'yib qo'ying, qo'yib qo'ying. Hayma aka. Qo'ydim. Bu kerak bo'lib qoladi hozir. Go'shtlar, go'sht oldim. O'zimga bitta, bir ikkita olsam bo'ldi, yetadi. Men ketdim, hozir konga tushib kelay yana. Sen o'tirib tur, xo'pmi? Hayır. Xohlasang daraxt yig'ib tur, hali ertalab-ku. Chopib turaymi? Daraxt yig'ib tur, juda kerak bo'lyapti. Katta anu joy qayerda edi? Katta anu. Nima? Dedi-ku. Ha, bu yoqda ekan, bo'ldi, boryapman. Ot jonim, jonim otam. Hoppa. Eshak bor ekan, eshak. Che. Gulcha, cha, ucha, cha dedi. Kecha брат. Братиш, когда голова работает. Menga yo'llandi. Yo'q. E? Ha, yurishga chiqdi. Yaxshi, endi egar topishing kerak qayerdan bo'lsa ham. Yeganlar egasi yemaydimi? Yo'q. Aytganingni qilmaydi. Bilan tortishim kerak. Ko'mir qayerda ekan endi? Ko'mir Ipingni topib berib olay. tur. O, ko'mir, ko'mir jonim meni asalim, shakarim, shirinim. O'gay ko'tay. Temir lekin muhimda. Ko'mirjon. Ohoy. Ey, o'l bu kuningdan, o'l bu kuning. Hammang o'lib ket. Skeleton. Ey, bechora. Voy, obunachilar, skelet. Skeletlar mazini qoqdi lekin. Ha, o'l. Ey, siz nimasiz? Pastda suvda ichib. 1% jon yana. Aka, siz suvda ichidamisiz? Yo'q, o'lib ketdim. O'lib ketdim. O'lmash kerak. Oldin teleport qildim, qayerda edi? Qayerda edi? Narsalarim tushib ketdi. Yuring, ko'rsataman. Yo'q, qoch bo'ldi. Qol, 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 sen o'lib ketma. Sen o'lib ketsang tamom. Uyimiz ham, hammasi ham yo'q. Qancha soat qidiramiz keyin uyimiz bilan ikkalasini. Men eshakni o'rgatolmayapman. O'rgatolmaysan, egar bo'lmasa. Men ip bilan tortmoqchi edim, uzilib ketdi ipim. Eshak nima qilasan sen? Eshak Minasanmi? kerak, ha. Uyimizda tursa yoqadi, men uyimda hayvon tursin. Voy. Biroq sizda Creeper bilan. yo'qmi? Yo'q, creeper bilan u yomon ekan. Qo'y, kechirasiz. Siz o'lishingiz kerak dedi. Siz o'lishingiz. Aka, keyin Shart kechqurun dedi. bo'lyapti. Hozir men bitta mana Ey, mana arqon. Yur, ot. yur. Ay, mana uni ot, uni otmi? Skeletonni ot. Qoch, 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 qoch. Yusuf! Ha? Yana qutqar. E, Voy, men oldiga teleport qilmasam hozir ketdim-da, ketdim, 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 100% ketdim. Oy, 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 qoch, qoch, qoch. Hozir teleport qilaman. Sabr qil. Qani teleport qaysi edi? O'lib ketdim yana. Esimdan chiqib ketdi teleport eshak qilish. menga, eshak Uyda menga. ichiga nima kirgizasan? Yo'qot buni. Eshak menga. Voy, men teleportni bilmadim men. Qayerda men arqonni? Teleport qani endi? Ey! Yana o'zi. Menga ongina narsalarni, ovqat yeyadigan narsalar. Hech nima kerak emas. Men yana narsalarimni olsam bo'ldi o'zimda. Shuncha narsalarim kuyib ketdi. Uff, ey, obunachilar, videoyim tugamaydi bunaqada. Zaryadkam 10 edi, hozir zaryadka o'lib qolsami? Video olayotgan joyimda. Tez-tez olib, tez-tez chiqib, tez-tez ketib videoni to'xtataman, короче, obunachilar. Eshakni boqaman. Tasha o'zingni. Eshik. Qayoqqa qochib o'ldim men? O'sha narsalarni olsam bo'ldi, men ketaman. Bu yoqda o'libman. Shu yerda o'ldimmi? Narsalarni olib qo'yibdi-da bular. Muhimi borki, ko'mirni oldim. Qaydasan? Teleport qilay. Bo'ldimi? Bo'ldimi? Eshak boqamiz. Qoch, qoch, eshak boqmaymiz, hech boqmaymiz. Qoch. Ana qani верстак? Верстак. Qo'y bitta верстак. Menda yo'q верстак. Uyimiz ichida ham yo'qmi? To'xta, o'zim yasab qo'yaman. Верстак kerak bo'lib qoladi. Qo'ychi, niya? Верстак yo'q. Eshak yoqadi, eshak joyga bir uy qurish kerak. Oldiga oxiri yoritgich. Bo'ldi. Tur Endi bu joyga. yoqqa qo'yamiz. Tur. Bo'ldi, yetar. Bo'lmasa, obunachilar. Ey, buni nimaga qo'yapsan de? Eshakni boqamiz. Yo'q, qoch. Asabim buzmaysan. Uyimiz eshakni o'ldirib tashlayman hozir. O'ldirmang. Iltimos aka, o'ldirmang. Chiqar eshakni uydan. Yoqadi aka. Xalaq beradi. Chiqar. Shuni turadi bu. Ha, bo'ldi, bo'lmasa qara. Bunaqa qilib taylaman, bunaqa qilib taylaman. Hop, mayli. Mayli. Qo'yib qo'y. Bo'lmasa kel. Mana bunaqa qilib turay bir karra. Hammaga xayr, obunachilar, sizlar bilan men Dimmiboy. Короче, boshlat aka. Bismillah. Hammaga ay, tfu, nima edi? Az. Hozirga chiqib kelay. Kazlab qo'ygan edim. Tort, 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 tort. Bo'ldi. Hop, endi gapiraman yaxshi. Ey, ey. Hammaga, ey, bu eshak xalaq beryapti bor-ku. Yo'q. Давай, qara menga, menga qara. Hammaga xayr, obunachilar, sizlar bilan men Fedormay. Bugungi videomizda yakunladik. Keyingi videoda Serena Galabani ikkinchi qismi chiqsinmi yoki judayam qo'rqinchli horrormi? Kommentariyaga yozib qo'yinglar. Sizlar bilan har doimgidek Fedormay. Hammaga xayr akalar, bugun sen galavarni ko'rmadim man, akam ko'rgan. Endi ikkinchi qismi chiqsinmi, chiqmasinmi yoki boshqa o'yinlardan chiqaraylikmi yoki shu o'yinni ikkinchi qismi yoki uchinchi qismidan chiqaraylikmi? Demak, xayr. Hammaga keyingi videolarga ko'rishguncha. Давай, obunachilar. Sizlar bilan men Fedormay. Har doimgidek Fedormay. Xayr.